ey yaqinlarim yaqinlarim assalomu alaykum uy qidirayotganlar uy joyli toshkentdan bobqogiz kelganlar sizlar uchun shunaqa zo'r lokatsiyaga keldim arzimagan o'ttiz o'ttiz besh mingdan uch to'rt xonali uylardan uchta to'rtta bor ekan hozir kirib ko'rsatamiz u qayerda ekan u uylar desanglar qaranglar qanaqa joyda turibman sentrda qaranglar hamma yoq mana bu yoqda mana o'qish xonalar tennis kortlari bor ekan ichida o'rischa o'zbekcha inglizchaga o'qitadigan joylar maktab bog'cha toshkent viloyati o'rta chirchiq guliston mahallasida turibmiz rohatni postiga shundoq o'n kilometr keldik zo'r mahalla ekan qaranglar mana melisaxona yaqingina tayanch punkti maktab bog'chalar hammasi yaqin lokatsiyada hozir boramiz ikki sotix uch xona ikki sotix to'rt xona uch sotix shunaqa uylar juda ko'p ekan yana arzon ekan startoviy narxi o'ttiz besh o'ttiz mingdan berib yuorman deyaptilar shu yerda hozir kiramiz ikki yuz metrda ekan tez kanalga obuna bo'linglar shu uy joylar kerak ololmayotganlarga tez shu videolarni jo'natib qo'yinglar hamma uy joyli bo'lib qolsin yaqinlarim sizda ham uy joy bo'lsa tez sotmoqchi bo'lsangiz tepada nomerlarim aniq bilaman sizni uyingiz bor sotolmay anchadan beri qiynalyapsiz tepada nomerlarim uy joy kerak bo'lsa mana pastda egasini nomeri notariusda qo'l qo'yadigan odami nomerni qo'yamiz biza o'rtakashni dallolni posrednikni nomerni qo'ymaymiz o'zinglar gaplashib olinglar o'zinglar gaplashsanlar juda oson ketdik bir ko'rsatamiz boramiz moshinada boramiz ikki yuz metr ko'rsatamiz ketdik ey yaqinlarim mana qaranglar yetib keldik oldinglarda bog'cha sizlardan faqat iltimos oxirigacha bir ko'rib tushuninglar bu yerda вообще серьезный variant yana o'n sotix joyni uchga to'rtga bo'lib olinyapti sizlar iltimos sizlardan kelib tushuninglar haqiqatdan xalqqa foydasi uchun bu yerda ish qilinayotgan joy mana operator ko'rsatib beringlar bu yerda do'konlar ham yo'q ekan do'kon uchun yer ham bor ekan arzon fasad oldi bir chekkadan ko'rsatamiz kur, o'n сотix joy bu yerda bu yerda bemalol to'rtga o'zligi bo'lib berishar ekan to'rtta hovlisi bilan to'rtta uch xona to'rt xonali uylar bo'lar ekan shunga sizlarga hozir hali devorlari bo'linmagan bir chekkadan tushuntirib beraman qaranglar mahallani kengligini hozir mana ko'rgan gulbahor mahallani guliston mahallani mana kirib keldik yuringlar zo'r gaz svet suv hech narsa muammo emas nobodo mana bir chekkadan ko'rsataman mana bu yoqdan shundoq devor tortilar ekan oldida darvoza qo'ysanglar biru yetti joy ekan kelishtirib ko'targan narxiga beraman deyaptilar xohlasanglar mana xohlasanglar hammasini sotib olsanglar ham bo'lar ekan lekin mana shu joyni manga отдельно soting desanglar ham mana shu joyni o'zini отдельно bir o'n besh o'n olti mingga ham ber biru olti keyin qaranglar mana shu yerdan yo'l qilinadi mana shu отдельно ana darvoza qo'yiladi ichkarida отдельно xonadon bu yerda qaranglar devorlarni urib o'rtadan bo'lib berishadi shu yerga darvoza qo'yilar ekan shu yerdan kirib borasiz mana shu oldini ikkiga bo'lib yuboriladi oldiga ikkita darvoza qo'yiladi yuringlar bu bittasi ichkarilarni ham ko'rsataman bu bir paytlar нежилой bog'cha bo'lgan ekan hozirgi kunda hujjatlari hammasi jiloy qilingan endi o'n сotix joy besh oltita xonalaridan ko'pchilikka kerak emas лучше to'rga bo'lib yuborsa bo'lar ekan deyapmiz lekin xohlasanglar общий hammasini olsanglar ham bo'ladi bir chekkadan ko'rsataman mana bu joy lekin zo'r ikki etajli bitta supermarket stroy material qurilish mollariga zo'r ekan nega desanglar qurilishlar bu yerlarda tez kunlarda katta qurilishlar boshlanadi yangi toshkent rayoniga tez kunlarda o'tyapti bu joylar shuni aytib qo'yaylik sizlarga qaranglar mana ma shu yerdan darvoza qo'yiladi darvozadan ichkarisi hammasi bitta xonadon startoviy narxini qirq ming dollar hozir ko'rsataman mana a shu yerdan darvoza operator ko'rsating to'g'ri moshinada kirib kelaverasiz mana shu yerlarga darvozani qo'yib olasizlar ichkariga olib kirib qo'yasizlar mana mana shu narsalar bilan ko'rsatamiz qaranglar gullarni ekib qo'ya olib qolinglar startoviy narx qirq ming balkim yana kami bordir hovlini qaranglar mana bu romlar hammasi yopiladi sizni hovlingiz bo'ladi ho to'g'rida ikkita xonasi bor ana yani iç, nariyoqda ikkitalab ana санузел xonalari bor eski yangi mana bir ko'rsatingchi bismillahi rohmanir rohim operator bir ko'rsatib man mana ikkita xona bu yoqda ichkarida ham bitta xonamizda bor shu joyi startoviy narxini qirq ming dollar deyilyapti bu bitta keyin bu buyoqlarni yopib oldi tarafdan xod ochib beriladi hovlilari bilan bo'ladi bu hovli man bir qarasam uch сотих mana mana shu olinayotgan joyilar qirq ming startoviy narxi kami bor balkim egasi zo'r odam o'ttiz o'ttiz ikki o'ttiz beshlaga ham balkim beribyuborar yana operator shunaqa dedi baxtiyorbek soliyev shunaqa dedi deb yopishib olmanglar endi man o'zim taxmin qilyapman barakasini bersin hammaga nasib aylasin главныйсче bu joylarni sotayotgan odami zo'r bilinglar har kimdan narsa olvermanglarey yaqinda bilinglar egasidan olinglar yaxshi inson a bu boyrdi qaranglar shu yerdan bo'linadi bu yog'i отдельно oldidan eshiklargacha ochib berishadi bu yoqda qancha xona mana qaranglar bir ikki mana uch pishgan g'ishtdan hamma zdaniyя pishgan g'ishtdan kattaligini qaranglar o'nga yetti yuring operator ko'rdingizmi bu yog'i oldigacha bo'ladi mana bu xonalar mana bu xonalar to'g'ri darvozagacha ochiladi отдельно bu yerda startoviy narxini ellik ming so'ralyapti bu yeraham pочти to'rt sotix kami bor savdolashinglar balkim bu yog'ini ham qirq o'ttiz beshga berib yuboradilar bu yog' отдельно endi oldi tarafda eshik ochiladi bu devordan ichkari qaranglar kelinglar bu yog'ini ham qirq qirq beshlarga ekanlar отдельно hamma ishlarni razdel qilib hujjatlari darvozalarigacha qilib beriladi aytib qo'ying mana joy mana ikkinchi xona bu yoqda yana mana kladovka shunaqa joyimiz bor batareyalar ishlab turibdi chugunный batareyalar ishlab turibdi gaz svet suv mana to'g'ri ko'chagacha ochib olinadi kelinglar gaplashinglar navestlari ham bor keling operatorni ko'rsatib qo'yay mana ko'chagacha shu navestagini ochib olsanglar bo'ladi tushundinglar degan umiddaman uy joy qidirib yurganlarga olib qolinglar xohlasanglar общий hammasini sotib olib sizlar ham bir частный bog'cha ham qilib qo'ysanglar bo'ladi xohlasanglar to'rt kishi bo'lishib olsanglar ham bo'ladi yaqinlarim agar sizlar shu uchtasini olsanglar an yerni o'zim olib qurilish mollar do'koni qilib qo'yamiz xudo xohlasa bizlar shahar bo'yicha bir yigirmata o'ttizta konteyner olib qurilish mollari qilyapmiz kim birga shu ishlarni qilmoqchi aloqaga chiqinglar tepadagi nomerlarga yangi domlar qurilyaptiyu ana o'shalarni tagiga соrа toni konteyner qo'yib qo'yib bariir karobka holida topshirilyapti har qayoqdan material tashib yotishibdi pryam oldiga qo'yib material yetkazib beruvchilar ko'p birga shu ishni qilmoqchiman shunaqa proyekt ko'lib qoldi xohlasanglar kanalga obuna bo'linglarda bir shu videolarni tarqatib qo'yinglar shunaqa joylar nasib aylasin rohat postiga o'n kilometr zo'r joy obu havo zo'r qaranglar hammasi pishgan g'ishtdan bo'lgan qo'ni qo'shnilarni qaranglar zo'r qo'ni qo'shnilar gaz svet suv hech narsa muammo emas ekan sog' bo'linglar yaqinlarim biza ketdik ana ko'lga ham borib u yerda ham hali reklama qilishimiz kerak ketdik